Spitsiyasini tushirib qo'yib. Bravo. Bravo. So'nggi pallaga yetib kelgan bizni sarosimalarga, hayratlarga, har xil gap so'zlarga olib kelgan mana shu xavfli o'yinda hozir yetkazib berdi Jo'rayev. Ajoyib harakat. Sheraliyev Ismoil jamoasida 7-chaqanda uning o'tgan safar markazdan to'g'ri zarbasi aynan golga ham qolganda xavfli foul bo'lmoqda hozir. Fayning imkoniyatlarini oshiruvchi jarima amalga oshirilmoqda. Sheraliyev o'zi ishladi, o'zi amalga oshirmoqda hozir. Ikkita variantlar bor, ikki chekkada, jonli devorda Ahmedov sababchi bo'lib qolgan edi. Sheraliyev o'zi amalga oshirib ko'rdi. To'pga yaqin kelgan bo'lsa, qandaydir ikki chetdan amalga oshirish mumkin bo'ladi. O'z batarxonada o'tkazib yubormoqda hozir hatto space hujumda. Mirzayev ajoyib sey, Xo'jamberdiyevdan. Oyoqlarda ko'ryapsiz, bog'ichlar fizik charchab turibdi. Emotsional janglarga boy bo'lgan o'sha shuni davom ettirmoqdamiz. Jo'rayev harakat qildi to'pga. O'ng oyoqda, to'g'ri gol! Space jamoasi gol urmoqda. Yo'q, Space jamoasi hozircha o'yinda hisobda ham ustunlik qilmoqda. Anasxon to'g'ridan to'g'ri! Mirzayev! Anasxon darhol maydonga tushib pasini, zarbasini amalga oshirdi. Bobur Mirzayevdan navbatdagi gol aniq zarbasi bilan golga muallif bo'lmoqda. Ismoil Sheraliyev oldinga chiqib ketdi. Jo'rayev! Qaytardi. Anasxonga foul yo'qmi? Davom ettiradi to'p. Jo'rayev! Out ishlab oldi Jahonali bu vaziyatni o'zi amalga oshirib beradi. Berdiqulov variant ichkarida. Jo'rayev tomon bo'ladi. Kontakt bo'lmoqda va gol! Tiklashtirmoqda himoyani Space Lojborchi Islombek. Aziyatir Qattada Mamatqulov Balandbo'yli Behuzunga qarshi ikki gigant hozir to'p uchun kurashmoqda. Zalvorlik ko'rinish oladi, lekin ba'zida uning texnik xatolari ham jamoaning o'sha gol o'tkazib yuborishiga sabab bo'lib qolishi mumkin. Buni ham hisobga olish kerak. Javohir to'pni oshirishi paytida kontakt bo'lgan edi. Xato bo'lmoqda. Xo'jamberdiyev to'pni o'tkazib yubordi.